Kundaki mas talashmadik hech kim bilan. Chunki bugundagi edir urushmadik. Urushmadik, urushmaylar. Menga yoqdi. Mashta chaqiringlar. Salqa. Ha, uyda borlar bor. Shuda chaqiringlar. O'zi kech qoldik. Kiramiz. So'rash kirib ketinglar. A, so'rashsam kerak. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qanaqasizlar, yaxshimisizlar? Faqat negativ yozadiganchilar. Yo'q, hammaga salom. Biz yana keldik va bugun payshanba. Navbatdagi blogerimizni xonadoni Qoraqamish necha? Nechidir? 2-3-5. Yangi Qoraqamish o'ylab topdik. Xullas, bugun biz blogerlar orasida eng sho'x bloger uyiga keldik. Xonzoda Xanna pseudonim bilan hammaga tanish bo'lgan eng sevimli va suyukli bloger xonadonlarida mehmonda bo'lamiz. Siz esa biz bilan ketdik. Ketdik. Ko'chada hech kim yo'q, o'zim yurgim yo'q, sensiz yaraman. Mashinalar o'tadi, papar voyim yo'q, bekorchi gap-gapga toqatim yo'q, qara ahvolimga nazar sol. Bir bor kayfiyatim yo'q. Kelib, alo. Anaqa qatom islamim? Tog'aki. Aniq svejiy dedi, bolalaringizga foydali. Bor, qaymoq ham bor. Tvorog. Suzma. Qazga beramiz. Rozi bo'lishdi. Ketdik. Voy, aniq o'rtoqlar, assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Yetib keldik, lift ishlamas ekan, pishqom ketdik. Yana nimaga lift ishlamaydi? 3-chi etajdan lift ishlaydi menimcha. A, 3-chi etajdan lift ishlaydi. A, shu. Voy. Ha. A, lift o'zlari tushar ekanlar. Bo'ldi, tushing. Kamera chakka tushing. Uzoq kutilgan intervyu. Uzoq kutilgan lift. Liftingiz juda muammo ekan. Siz charchadingizmi? Boylandi eshitdik bilan qiyin ekan u ishlash. Bizni qanaqa boy? Biz o'zimizcha kirib olganmiz-da-de. Takoy hech kim yashamaydimi shunda? Ha, o'shanga. Boylansdan ham qasam qarang. Mana bu to'tiqush, конечно же, Xonzodanikini emas. Xonzoda qushlar bilan do'st bo'la olmaydi. Bu to'tiqushmikan? Mani uyimda Pedro bor. O? Pedro. Hozir, aha. Wow. Tiffany. Да, Tiffany rangli uy. Tiffany ochroq, bu to'g'ri. Ну, наподобие. Ayollar bab yaxshi ko'radigan rang. O'zi kontentga moslab qilgandi, kontent yaxshi chiqdi. Уже сихар чыкты. Qibol. Endi yosh bolasi bor, uy shunaqa bo'ladi. Yo, bo'ldim. Har bir uyda bomba tushgan joy bo'ladi. Ayniqsa meniki de bu ishda bo'ladi. Yo, yana uni takoy sho'x, vashche kul, gipermagnali. Anu o'rtancha mashina u kecha chimadonni olib kelishim bilan chimadonlarni ochmasdan Dubaydan keldim. O'shaning ustiga sakrab, burnini sindirdi deb o'yladim. Mashinada ko'karib qolganda. Necha yosh hozir ikkinchingiz? Endi 2-ga to'ladi dekabrda. Sizga kuch-quvvat bersin. Bu Xonzoda 2. Xarakteri ma'lum, lekin ko'rinish adasi. Yo, ko'rinish emas, xarakterni aytaman. Shunga ham ozib ketgansiz Xonzoda. Vashiy ozib ketsiz bor-ku. Siz bizga shu o'ylashingiz. A, siz bizga yana qanday kalbasalar tanlab qo'ydingizmi? Yo, bu anu yinotimga. Jaki. Jaki? Nima Jaki? Pedro. O? Pedro. O'zingiz chetda shu trendni olsangiz bo'ladi ekan. Olganmanmi? Qarang. Eksklyuzivni moment. Kulminatsion. Anaqa daqiqalar bizga ko'rsatasizmi Jackini? Ha, o'z birinchi ovqat berib olgan bo'lmasa. Voy. Uni bizga zarari yo'qmi? O'zi bitta narsani aytsam, zo'r aqlli maymun, kuchu, mushu, papugayi birishgan anaqasida, ya'ni juda aqlli jonzot. Kechigimda o'zi chimadan narsalar qo'yib, keyin gips karton qilib qo'yildi. Tepani remont 50 ga 50,
hali bor dedi remontda. O'sha tutib turasan, bittada dilaq tashlaydi, qo'yadi. Chimadan multivarkaning ustiga chiqib, chimadan ustiga chiqib, kiyimni oshib o'tibdi deydi. Keyin hamma narsani o'tishadi. U hozir demak qafasda emas, ochiq yuradi. Ochiq xos xuddi shunaqa kvadratni zonada hamma yoniga pastga tushirasizmi? Pastga tushirasizmi? Yo'q, faqat bitta o'zim bo'lsam pastga tushiradi. Bolalaringizga demak, uni zarari bor. Endi bolalar ushiydi-ku, u o'zini himoya qilishi kuchli. Tirnaydi. A uni nima qilmoqchisiz kelajakda? Kelajakda berib yuboraman, menga boqadiganda. Yo'q, uchastka bo'lganda menda boqardim. Ana hovlida yurib, bemalol baqirib yursa bo'ladi. Abdomda qiyin ekan boqish. Chunki u xohlagan ishini qiladi-da, xohlasa tirmasliydi, xohlasa sakraydi, xohlasa baqiradi. Erki maymunga o'xshaydi u. Jaki endi nima yedi? Kalbasa yedi yana. Kalbasa, sosiska, banan. O. Qanti, qanti banan e'tiborim to'tdos kirishi bilan. Cho'ntakka zarar. Demak, Jaki siz sizlarni 4-inchi farzandingizlar. U vashshi shaxs. Samina 2 deyman hovli. Voy onajonim. Samina mana qitiradi-ku. U ham bundoq qarasa bundoq qitiradi. Davay chunda boqibdi ko'ringlar, odam qiziqtirib qo'ydi. Birinchi yedirib oling bo'lmasa. Az eshitasizlar ovozini. Bunga chiqib kelib, tepani remont yapti ko'rishingiz shart. Yo, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Штраф кепти менге. Биз гапирып ятыбыз, хоп. Штраф кепти, штраф кепти. А, Ханзада кирип ориш керек уже. Кирин. Хуш кепсизлер. Яхшы вакыт болин. Анакасыз? Яхшы, рахмат сизге. Өзүңөр яхшы келдиңиздер. Да. Келишеле ам бир приключение бар. Ой, лифт излеген анака адам тарлар экен, адам ажыратар экен. Биз аны ажыратты. Hozir zamonda odam-odam majburiyat lifflar aytmaydim. Kelishingiz bilan o'zi ham Pedroiz bilan bizni hayron qoldirdingiz. Va qiziqmanman, qachon men uni ko'raman? Tinch qoldi-yu. Qorni to'yib, uxlaydimi? Uxlaydimi? Uxlaydi. Baqiradi, xolaga ishini qiladi. U ham bitta odam. Mani bolam debadingiz-ku. Tepan chiqsanglar, parvanda qilib o'yotibdi. Bolalaringiz qayerda? Bog'chada. Bog'chada. Bittasi bog'chada. Ha, u kelasini bog'chaga berarganmi? Bittasi uyda. Uni ham bog'chaga berish kutyapsiz. Yo'q, endi yangam bor. Uncha yaxshi. Kitaku. Uncha yaxshi. O'rtoqlar, bugun bizi hozirgi kundagi eng sho'x blogerimiz, ko'p bolali ona desak ham bo'ladi. Sababi u 3-ta bola ham, ketma-ket ko'p bolali deyilvatdi Xonzoda. O'zi hozir hamma bitta 2-taga o'tib oldi-da. 2-ta. Ruhullar bitta yurishdi. Bitta bilan уже nokaut, nokdaun bo'lganlar ham bor. Sizda bitta o'g'il, bitta qizmi? Ha, bo'ldi-yu, shunchadan. Bitta oshxona, bitta choyxona, ikkala plan topshirib olib, уже всё. Shunchadan stop qilgansiz. Bitta o'g'il, bitta qiz bo'lganda, agar ikkita qiz bo'lganda, bitta o'g'il tug'ay derdingiz. Hozirda bilasizmi? Kelishim bilan nima e'tiborimni tortdi? Men sizni oldin endi, конечно же, ijtimoiy tarmoqlar, televideniye orqali ko'rganman. Живо 3 yil oldin ko'rganman. O'sha paytda ham takoy derski xonzoda edingiz. Hozir bizani kutib oldingiz. Vashi hayron qoldirdingiz takoy. Og'ir, bosiq. Даже operatorimiz aytdilar, hozir bizani kutib olsalar kerak, derski debki, bir payt chiqdilar. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Nima sizni o'zgartirdi? Suhbat shundan boshlaylik. Hayotda nimada yo'l qishiq. Bir nimada chuqurga tushirasiz, tors etib. Keyin уже mashinani yangi haydayotganingizda shunda bosasiz, hammasiga tor tushirasiz, уже keyin yo'lni qishiqligini bilib turib, sekin haydatingizni qilib, shunaqa qiladigan. Qaysi chuqurlik sizni tubdan o'zgartirdi? Oila, katta, o'zi bitta bo'ladi deydi. Mana birinchi yilga tayasiz, keyin уже bolali bo'lasiz, keyin уже qarindosh urug'lar bo'ladi, keyin yana bolali bo'lasiz, keyin yana urush-urushlar bo'ladi har bitta oilada. Keyin o'sha уже ko'nikdim deydi-ku shu narsalarga. Men ana nimada hozir psixologiyada bor, qabul qilgin deydi-ku. Nimani qabul qila olmayapsiz? Shu narsalar bo'lish kerak ekan deb qabul qildim. Nimani qabul qila olmayapsiz? Yo'q, qabul qilib bo'lganman, o'shancha bosilib o'tiribman-da. O'zi mana turmushda kutuvlaringiz qanaqa bo'lgan? Erkin, sho'x qiz bo'lgansiz. Yo, mana erkin, sho'x Instagramni ham ko'p aytaman-ku, men misol uchun maqtanish emas, o'z prostatagi o'sha paytda zvezda bo'lganman. Tors etib oilaga tushib qolganman, deyman-ku.
من ish qilmaydigan, ovqat ham qilmaydigan qiz, men misol uchun pul topganman-ku. Ish qilmasdim, lekin oyimga bunda pul tashlardim-da men. Oyijon xohlaganingizni qiling deb. Endi onam o'zlar ovqat ham qilib qo'yardilar, uylanayverib qo'yardilar kerak bo'lsa. Deng. Men уже 3 yil o'sha 16 yoshdan boshlab ishlagan bo'lsam, 19 yoshda yerga tegan bo'lsam, shu 3 yil ichida vashe ish qilmasdim-da. Ana haftada bir marta damim bo'lib qolsa, bork qilib qo'yardim, bo'ldi oyijon. Xafa bo'lmasinlar, bir haftada bir marta deb. Atak vashe ovqat ham qilmasdim, polniy ko'chada yurardim-da. Shu 3 yil ichida men уже ana zvezda rejimiga tushib bo'lgandim. Endi sumkaga borasiz, kofe ichasizmi, choy ichasizmi, nima ichasiz deb turishadi. Bu yerda grim qilib turishadi-ku. Keyin tarsa bu yerda nima ichasiz? Siz ichingiz kerak. Nima ichasiz? Yoqmadim, boshqasini pishirib beraman. Shu rejimga naboratiga bo'ldim. Ko'nika olmayman deyma. Undan lattalarni shaviradim. Men artsan ko'nima qilaman deb. Okay. Shu hamma ishlarni qilib, ertalab oxirib turib, 4:30 da turib, degan u zo'r umr 12 da turadigan qiz. Shu sevgi bo'lsin, qirilib ketsin deyman. Sevgi uchun hammasiga rozi bo'lgansiz. Ha, erim bilan sevishib kelganmiz-da, o'shuning uchun yaxshi ko'rardim. Keyin ozgina ichida o'tib ketadi degan. Bildi. Bravallab o'tib ketgan. Turmush o'rtog'ingiz uydagilari tomonidan qarshiliklar bo'lmaganmi sizga uylanishlariga? Bo'lgan. Sababi umuman sizlarning oiladan вообще boshqacha oila. Umuman противоположный oilada. Hammaliga qarshilik bo'lgan, oyijon, madjon akalari, ammajon hammasiga qarshi bo'lgan. Lekin ular buni eshitish sizga og'irlik qilmaganmi? Uylanmaysiz, uylanmaydi deganman. O'zlari sevgichi, o'zlari nastayib chiqib uylangan. Yo, yoqtirardim, endi nima, ana nima deydi, men ularni uyligiga borib yalinishim kerakmi shu narsaga? Yo'q, mana olinglar, yo bir marta gaplashing, oyingiz bilan bo'lmaydi demayman-ku. Bilmaysiz, uylanmay. Bo'lmaydi, ya'ni ish bo'lmasin deganman. Keyin yo'q, lekin men prosta kelin bo'lib tushganimdan keyin u narsalarni eshitganman. Atak erim ungacha yetkazmaganlar menga. O'zi kurashibdi, malajiz. Kim nima desa, men shunga uylanaman deganlar bo'ldi. Prosta erimga gap o'tadi oyladi. Agar o'tmaydi ham bo'lsa, shundan boshqasiga aylanib ketardi. Baba kelinni o'rni ham, erni o'rni qanaqa bo'lsa, kelinni o'rni ham shunaqa bo'ladi. Lekin men boshida bo'lgan qaynonam, ana internetga chiqmang, olmay chiqadi, unaqa qilmang deb qarshilik bo'lgan demak. Ha. Faoliyatingizga. Ha, bo'lgan. Chunki san'atni yig'ishtirib turdim, hatto blogerlik boshlaganman-ku o'sha paytda. Internetga chiqmang. Именно o'shani ham qaynonam aytmagan, lekin chiris-chiris kim aytgan, ular o'shani qildirganlar. Chunki shuncha yil davomida qaynonam o'rganib keldim-da, kim nima desa, o'shunaqa ana bir xil bo'ladi-yu, bir xil ayollar. Voy, mana bunaqa yoqmayapti, qarang, mana bunaqa narsa ham qiladimi desa, kelib, mana bunaqa narsangiz yoqmayapti deb aytadi. Atak qaynonam o'zlari unaqa narsaga e'tibor ham bermaydi. Kimdir aytadi, keyin kelib qaynonam aytadi. Shunaqa bo'lganda. Endi savol. Qanaqa bitta to'xtamga kelgansizlar? Qanaqa kelishgansizlar? Siz masalan ishlayman deyotsiz, blogerlik qilaman deyotsiz, o'tda qaynonangizlar yo'q, qilmayman deyotdilar. Qanaqa kompromissga kelgansizlar? Ha, xo'p, bo'ladi, oyijon deganman-da. Ko'rganmi? Chunki erim qubur deganlar. Erim ham agar yo'q qilmaysan deb, bittadan ham yo'q, ikkita tarbiyalama qisiq bo'lganda qiyin bo'ladi. Bu yerda erim ha, og'ir deganlar-da. Bu yerda qaynonam yo'q, anaqa qilmang deganlar. Ну, iloji boricha o'rab, chiroyli gaplar bilan, shu qog'ozga o'rab, yoshi kattalarga yoqadiganroq, na prinsipi, ana jinicha gaplar yozib tashlamasdim-da. Ну, ana maqtab, shunaqa o'zimni konfetga o'rab, bir amallab qilganman. Baba, shu topa shuncha obundan chim yubib ketmasin, bo'lmasa. Ulkan mehnat, конечно. Qani siz yangi kelinligingizda Moskvaga ham borib eringizni oldilarda turgansiz, ha? Ha, u paytda o'zi mana erim bilan to'yda tanishganmiz, yaqin dugonalar, yaqin o'rtoqlari. Men to'yga borganman. O'sha kuni to'yga borishim kerak emas bo'lgan. Telefon qilishganda to'yga chiqib bera olasizmi, Xonzoda? Endi o'sha paytda bir serallarda chiqardim-ku. Keyin nechi pul berasizlar? Qatta bo'ladi, to'yxonani ham tanlardim-da. Uzoq joy bo'lsa bormasdim keyin. Anaqa 400 ming beramiz, 350 ming, 400 ming. O'sha payt ham katta pul edi u, ya'ni 3 soatga. Biz prost borib ashlaytirardik-ku. Osiyo grantda bo'ladigan ekan. Osiyo grant pul emas, Osiyo grantligi yoqqan menga.
bo'pti deb borganman o'sha kuni, lekin to'yim yo'q edi. U ham taqdirda, endi to'yga borsam qarasam bitta chiroyli bola o'ynaverdi. Yonimga kelib o'ynaveradi, keyin mundoq qaraymanda, keyin yoqtirib qo'yaman. Mana bir первый взгляд bo'ladi, ular ham yoqtirganlar, men ham yoqtirganman. Lekin birinchi ko'rishdagi muhabbat. Ha, bir ko'rishdagi sevgi bo'lganmiz edi. Keyin yoqtirib qo'yaman, lekin men ularning nomerlarini so'rab, mana qilib ishni qilmaganman. Kesa keldi, so'rasa so'radi. A, bir xil qizni so'raydi-ku, yaxshi yigit. So'ramaganman, deydilar sizga. Qanaqa topganingizni o'ylaysiz? Yo, kecha kunda qaynonam bilan deb chiqqanimda Xonzoda yozgan menga degan-ku, deydilar. Oradan 5 yil o'tib bildim buni. Voy, o'g'lingiz yozgan menga desam, yo'q, Xonzoda yozgan menga deganlar. Deb yaq keling. Qaytib aldaganlar. Keyin Instagramdan yozganlar ularni, men bir xopis o'sha g'ayratkanmi o'rtoqlari bo'lganda. Keyin o'sha Instagramga admit qilgan, biz bilan guruh bilan rasmga qo'yib, men admit qilgan. O'shandan keyin bir kundan keyin yozganlar. Hatto o'rtoqlari men yonimdagi o'rtoqlari nomerlarini tashlab ketganda, yaxshi qiz yozing dedi, sizdan men qaramaganman ham. Ya'ni yoqtirmagan odamlar. Kesiga Instagram sahifasiga qilib ham yozmasdim. Chiqacha bolalar nomeri qardan tushib ketishga. Lekin men sahifani qilib hayot yozmayman. Kim meni uyimga, meni bo'ladi-ku, kuzatib oxirgacha kelib, uyim eshigida turib, ertasi kuni ham kutib olsa, misol uchun просто так, yaxshimisiz, tuzimsiz, tanishsa bo'ladi. A, так просто так nomeri tashlab ketib, men sahifani qilib hayot yozmaganman-da. Endi savol. Turmush o'rtog'ingiz sizni birinchi muhabbatingizmi? Yo'q. O'tib ketdi ko'rsalar. Shunday. Chuqurlashmaymiz. Maktabdagi sevgi, kollejdagi sevgi boshqa-ku, baba. Maktabdagi ham detski bo'ladi, kollejdagi ham detski bo'ladi, lekin hech qachon hech qaysi bola bilan undan qo'l ushlashib, quchoqlashib yurmaganman-da. Yaxshi, endi mana 3ta qiz o'stiryapsiz. Boy yuqorida aytdingiz, oyizlar sizni qanaqa tarbiyalaganlar haqida. Ya'ni baribir masalan bir haftada bir marta yurishtirsangiz ham sizni ishlashingizga, bemorlar yurishingizga oyizlar sharoit yaratib berganlar. O'zingiz qizlaringizni qanaqa o'stirmoqchisiz? Gap ishda ham sanoqda emas, просто tarbiyali bo'lishini. Menga onam tarbiya, otam tarbiya bergandek tarbiya bersam bu, ya'ni yosh kattalarni hurmat qilgin. Hammani joyida o'zini joy hurmatga hurmat, nima deydi, yomonga yomon, o'ziga o'rgatib qo'yaman bu narsani. Lekin biz aytilni onamga aytishardi, hech qachon o'zingdan kattaga behurmatsizlik qilmagin degan gap miyamda qolib ketganda. O'shaning uchun o'zimdan kichkina bilan urusha olaman, o'zimdan sal mindorog'i bilan ham urusha olaman, lekin kattalar bilan urusha olmayman. Xo'p, xo'p, bo'ldi, xo'p, siz to'g'risiz deb turaveraman. Shu narsani miyamga sindirib qo'yishganda, atak hozir qizim juda erkatoy, lekin mundoq qarasam xop bo'ldi doyjon deydi. Men ana erkatoy hamma narsasi bo'lgani bilan baba kimdandir qo'rqish kerak oiladan. Unda vashi balovni bola bo'lib ketadi. Kim ko'proq erkaklikda oilada? Adasi. Adasi kanish nima vashi? Asalim chekan qo'yma bo'ldi, o'zing bos deyman, keyin naqa qilib ketsa. Demak, siz qattiqqo'l onasiz. Oilada kimdir qattiq turish kerak-ku, agar ham bu ham bu ham erkalaringiz bo'lsa, ertaga vashi magazinga yotib olib aytganini qildirtiradi-da. Adasiga olib bering desam, men mundoq qarasam, mundoq adasini orqasiga o'tdi-da, jim bo'ladi. Bir xil yo'qotib oladi, unaqa yoqtirmayman. Adasi o'z bittasini erkalardilar, hozir 3ta qo'shildi, jami endi 4talasini erkalayaptilar. Menga svet qo'yaptilar. Sizga vaqt yetib kelmayaptimi? Yo'q, yo'q. Rash qilmayapsizmi? Yo, ne rash qilaman. O'zimmi qizlarimmi de? O'zimmi qizim-ku, biror qizim emas-ku. O'zi bu turmush o'rtoq nimaga aynan rozi bo'lgansiz? Nimaga bu erni tanlagansiz degan bir konkret savol. O'sha paytda saltarosh o'sha Rossiyaga etdim-ku to'yiga ketib, shunaqa to'yda tanishganmiz edi. U paytda o'sha saltarosh bo'lib yurgan edi, o'sha stilist. U yoqda endi stilist boshqa, saltarosh anaqasi oddiy joylarda bo'lsa, ular stilist bo'lib, ana katta joylarda ishlashganda, ya'ni Krasnodorovskilarda bir medal olgan bolalar bo'lishgan, o'zi 4ta bo'lib yurishardi. Bitta sochi $50 olishganda edi Rossiyada. O'sha paytda ham men haftasiga pul yuborib turardilar. Endi men siz pul yuboring deb ana qilmaganman. Просто tanishganmiz, ovqatlanishga borganlar, gapirishlari, kiyinishlari, akkuratni, hozir ham akkuratni yeb, sochlarini qilib yuradilar. Men
kalta olasan. Ular o'zlariga qarab oqqoq, ko'k-ko'k joy-joyiga qilib gapirishlari, ani kim bilandir grammatni gaplashishlari, ruschani o'zi onam rus tilidan ustoz bo'lsalar ham men balan sapojnik pesapaga rus tilidan zo'r gapirishlari, odamlar bilan grammatni gaplashishlari, o'zlarini tutishlari. Ya'ni erkak bo'lganlarda, hamni menda san to'la, men bunday narsa bo'lmagan, to'laganlar bitta narsa ochiq bo'lgan. Mana misol uchun o'sha Toshkentda yurib-yurib kapit qilgan pul istigidi-ku. Keyin yana ketardilar-da, keyin yana kelardilar. Keyin aytardilar, qimmat emas, mana restoranga olib boring, desam, voy bugun 300 mingim bor derdilar-da, keyin. Ha, ochiqchasiga aytardilar. Ha, ochiqchasiga aytganlar, aldamaganlar, yo'q, bahona qilmaganlar, bugun 300 mingim qoldi. Alibdimi shirinlik boramiz derdim, 200 ming yo'q ekan. 100 ming zapasda qolsin. Yo'l ko'rlariga qolsin derdim-da. O'sha ochiq gapirganlar yoqardi. Ya'ni misol uchun ketdi bugun pul yechdim, xolagan joyinga olib boraman dedilar, bugun mana bunaqa kamroq dedilar. O'shanisi yoqqandi. Ko'pchiliklar aldiydi, o'qiydi, men o'zi boyman, tindan-sindan deb gapirishadi. Narsa qilmay, keyin Rossiyaga ketganlarda haftasiga 50 dollar yuboradi. Men mayda juda yengil ishlatasan bilardilar, bu topishimni, lekin baribir pul yuborib turardilar-da menga. Молодец. O'sha yoqtirib qo'yaman, keyin shu bilan o'zi vremenniy deb o'ylagandim ular bilan ham. Chunki 50 dollar Avropa vremenniy deb o'ylagansiz? Yo'q, pul olibdi emas. O'zi hayotimda olgan, pul olgan erkagim shu erim bo'lganda. Chunki men shu vremen pul topganman-da. Hech kimdan pul bering deb so'ramaganman ham. Bergan bo'lishim mumkin, mana podarkalar narsalar, lekin hayotda erkaklardan pul so'ramayman. Chunki o'zim kuniga 200-300 ming pulim bo'lardi-da u paytda 2017. O'sha aktrisa vaqtli faoliyatingizdan. Kuniga pulim bo'lardi, hech kimdan bir tiyin pul so'ramadim. Lekin prosta erim o'zi bilib yuborardi-da. Endi Rossiyada yurgan odam bilan qanaqa to'yimiz bo'ladi deb o'ylaysizmi? Ha, bularam ketsalar kerak, urishardi. Lyubov na Rossiyani bo'lmaydi baba. Keyin keldilar, keyin bo'pti, sochiz yor, siz yoring deb o'zim aytganman deb, nima qaraylar, rostdan menga kerak deysanmi degan. Ha, degan. Keyin сразу shuna o'qib. Qancha vaqtdan keyin? 5-avgustda tanishganmiz. Ronni 1 yil 27-sentabr to'yimiz bo'lgan, o'sha orada. Yo'q, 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 siz bu taklifni qachon bergansiz? 3 oydan keyin, o'sha сразу yoqtirib qolganman-da. Man nagli bo'lganman-ku. Даже gaplashayotganimizda o'zi meni sevasmi deb yozganman-da. Keyin ну как да ты мне нравишься deb yozganlar-da. Keyin нравишься нету никакой. Sevasmi yo'qmi? Men o'rtoq bo'lib sizni vaqtim boshimga uraman-da. O'rtog'im tiqilayotibdi o'g'il bola o'rtoqlarim. Keyin да люблю deganlar. Rostdan ham-da, konkretni. Nima qilaman vaqtimni bekorga o'rtoq, men yaxshi ko'rib qolsam keyin men uni qanaqa? Ha, keyin qiynalasiz. Boshida pan или propan bo'lishi kerak edi. Keyin сразу ana qilib qo'yganman. Tangalligingizni plus tarafini qarang. Erli bo'lib qoldingiz. Yaxshi ko'rasmasam ha deganlar-da, keyin shu bilan. Davay gazni bosindi. Ha, ana suv chiqib qo'ying endi deganman keyin. Ular ishonmaganlar-da, men vashi shoq bo'lganman. И красавица bo'lganman. O'sha nimaga bo'lganman deb gapiramiz? Yo'q, hozir oldingi mana kulish paytimda o'zimga qarashim yo'q. U ujani nimaydi? Hozir ham keyin sam etpetlarga borsam vav yuraman. Yo'q, bilamiz. Lekin oddiy holatda mana bo'yanmayman, shundan sochimni tarafga gushka qilib ketaman. Kollejda qizil sumka, qizil tufli, qizil nimadir. Bunaqa chotka o'zimga yarashgan, bo'yangan, ukladka qilingan bo'ldi shu. Men kelsam mana bunaqa qilib qarashardi kollejda-da. Prям все, ana ko'rgan odam anaqa qilardi-da. Ham qo'rqardi, ham hurmat ham qilardi-da. Shundan o'tib ketardim-da, mana prям kinolarda o'yladi. Shu 9-sinf sinfdan shu kollejguncha prям mashinada opashinada yurardim. 25 sm-ligini ham kiyaman, 20 sm-ligini. O'zi hamma 5-10 kiyadi-yu, men mashinada kiyardim prям. Qaramaydigan odam qarardi-da. O'sha paytda shunaqa sho'x, shunaqa aniq yurishimga erim rostdan menga tegasanmi deganlar-da. Даже yetmaganlar ham shu oilada 12 kishiliklarni. Eslanib qolgan aytish. Rozi bo'lganingizga xursand bo'lganlar. Deganman-da. Qachon bilgansiz uni? Kelmagan. Ya'ni qanaqa 12 kishi, 12 farzandmi? Ota-ona bilan. Yo'q, mana o'sin, o'zini bolalari. Ko'pchilik. Ha, 3 ta o'sin bo'lganmiz-da, bitta xolada o'sha.
Qarim, hech kimga sir emas, Instagramda ham buni aytgansiz, siz orada turmush o'rtog'ingiz bilan vaqtinchalik ajraldingiz, to'g'rimi? O'shanga nima sabab bo'ldi? Ana 3-chi shaxslar, 4-chi, 5-chi shaxslarda insonlar qo'shilaveradi, birov oilasiga kut ko'rish kerak. Qancha vaqt yashamadingiz? 5 oy. Ajrashib ketaman deb degan bir qo'rquv bo'lganmi? Yoki ishonganmisiz baribir? Men sirasi chiqib ketganman. Ajrashamadi, bo'ldi, chiqib ketganman. Keyin o'sha paytda ham qot aytamanku, intervyuda aytilib bo'lmaydigan narsalar bor. Agar aytib beradigan har bitta narsalarni men aytib bersam, hayotim serial bo'lib ketadi. Shuning uchun ham uncha anonimni yoqtirmayman. Erimni oilasini yoki o'zimni oilam, mana oilamni deyarli bilaman. Mana ota-onam hech qachon ana quda tarafga in degan gap gapirilmaganda. Misol uchun bizdan oilada kuyov ulug', ya'ni hurmat joyida kelsa oyijon o'zi erim. Yo'q, bu chehrafa men bilaman, ne только kuyovni, hammani. Erim kunlarda oyijon borsalar hozir bor. O'y, yetis muhayro chopib qo'yanlar deb o'xshatib. Yo'q, qoling, kulmang, qattin topasidan qarang. Yo'q, yo'q, nomer adillar, hech kim hamma akalarim havas qiladi menga deydi. Bitta shu erkalar bana hayratchon yoshimisiz, keling, yo'q oling deb o'tiradi. Daje opam ham derski bo'lsa ham, lekin kuyovi hurmat qiladi. Keling, yeng, inoq qilib. Mana oilamni polni yaxshi ko'radi erim. Demak, 3-chi shaxslarni aralashuvi shu sabab bo'lgan. Siz bitta qaror qabul qilib chiqib ketgansiz. Lekin shu payt kim birinchi qadami bosgan yana oilani tiklash uchun? Erim rasi ko'p kelganlar. Yarashilib bola bor o'rtada deb yo'q, men shu ana vaqt kerak bo'lgan men sovushimga. Ya'ni o'zi rasi ko'p erim kelganlar yonimga yarashilib deb, keyin orada jahlibam, alimentga ham yozvorganman. Aliment bermaydi menga. Bolani kashasi bilan pampers tashab ketardilar. Pul bermasdilar deb men tashab ketardim. Biz ayol kishi jahlisiz shunaqa ishlar qilamiz. O'zi akazitsiya unaqa narsa qilish kerak emas ekan. Ketgin kelyaptimi? Prosta ketish kerak. Hech qanaqa aliment yozmasdan. Shu misol uchun o'zi ayollar rostdan ham shu 260 ming yoki 300 mingga zormas. Yo'q, qarab qolmang. Na prinsip qilib, hech qayerga chiqmasin deb, naprot o'zi bu narsa noto'g'ri narsa ekan. U o'zi bilib urib, yuraverib kim misol uchun yaqin tanishlarim ajrashmoqchi bo'lsa, yo'q, olib tashlay deyman-da. Yaqinda dugonam bor edi. 6 yildan beri aliment qo'yilgan, lekin hech qachon to'lamaydi eri. Prosta telefon qilib anaqa iltimos ha deb yozib beradi. Faqat butta yarashib qolarman. San jinnimisan, bu prosta o'yin qo'yapti alimentni olishing uchun. Tinchgina alimentni olib, xohlagan joyiga ketsin, bo'ldi, hayotingni yengilson qiradi. Prosta ushab turadi, har gal telefon qo'yadi, eslaveradi o'sha narsani. Demak, siz o'zingizni hayotiy tajribangizdan kelib chiqqan holda dugonalaringizga ham to'g'ri maslahatlar berasiz. Ha, o'z psixolog bo'lib. Darsa institutga kirdim bu yo'li psixologiyaga. O, yengillik. O, sizlar tasavvurlaringizni xonzodani qabuliga kelasizlar. Daholi. Qaysi yo'nalish bo'yicha tanlab olasiz? Psixologiya topshirdim o'pisha, endi ta aniq, ну, psixologiya prosta nimada yo'nalishni aniq yo'nalish. Chasni institut, moliya, matematika narsalar emasdi, prosta psixologiyaga topshirdim. O'zingiz ham qiziqasizmi endi? Ha, qiziqaman, o'qiganman ham kurslarda, ko'pida o'qiganman. Maslahatlar ham beraman, kurslarim ham bor. Mana endi mashhur bo'lib, mana bu narsaga berilib ketmayapman. Ko'p tekin o'tkazib turaman-ku. O'shandan qaysi psixologga O'zbekiston ichida qaysidir psixologga qabulga borib, mashhur psixologlar bilan, masalan, lekin bitta Shahnoz opa degan inson bilan ishladim. Juda ham menga o'tirdilar, ya'ni yoqadi-ku. Misol uchun Farizot opa bilan gaplashgan bo'lib, prem shoh anaqa dedi. Ular onlar nima bo'lib qolamanda. Bilmayman, shuncha energiya. Farizot opadan qattiq bilmayman. Ulardan anonimda sizlar o'zingizlar ham onlayn qilasizlar-ku, ularni ham ko'rganman. Ko'p psixologlarni bilaman, lekin prosta anonimda tanilmagan Shahnoza degan xotin bor. Darslarga borib, dars shogirdligiga ham tushib, chiziz berib, shu narsalarni ko'p joylarda o'qigan bo'lsam, mana prosta oddiy soddalik bilan uni ko'rsangiz xarakterlar bosiq de. Shu narsani menga miyam yitib qo'yganlar-da. Ko'pida o'qiganman, lekin ularniki vasha hech kim bilan solishtirib bo'lmaydigan urimindagi ayolda. Misol uchun ana hozir tema bo'ldi-da, ajrashgan ayollar psixolog bo'ladimi? Hamma yoqda shunaqa bo'yotibdi.
bir xil tashab qolishi ham mumkin menga. Ajrashgan ayol psixolog bo'la olaydimi? Mana fikrim bo'yicha ajrashgan ayol afsuslanib boshqalarga shu qilgan xatosini qamaslik uchun yo'l beradiganlari ham bor. Misol uchun ajrashib ketib, keyin o'sha o'qib o'zini xatolarini tushunadi-ku bir xil psixolog bo'ladi. Ular ham o'sha paytda shu narsani bilganda ajrashmasdim degan qabul misol uchun normalni ajrashgan ayol ham psixolog bo'lish. Bitta mashhur psixolog bilan gaplashganimda shular aytdilar, psixologiyaga qanaqa kirib qolgansiz desam, shu turmush o'rtog'im bilan ajrashib, qatta xatolarim borligini o'rganishni boshlaganman. O'rganishni boshlaganimdan keyin uje institutga kirganman, polnishni sohani o'qib, shundan keyin psixolog bo'lib ketganman va birinchi turmushimdagi barcha xatolarni yechimini psixologiyadan topganman va shu ayollarimizga shu xatoni sizlar qilmanglar debam, o'zim psixolog bo'lganman dedilar-da, nu ular ajrashganlar. Yo, o'shani aytaman-da, hozir hamma anonimida qattanam rostdan ham bitta shishotdi. O'sha paytda shunaqa narsa bo'lib, o'zini ustida ishlab, to'g'irlab, keyin hozir afsuslanish mumkin lekin. Lekin o'sha paytda shu narsani bilmagan u xotin. Mana misol uchun 5 oy ichida ko'p kurslarda o'qidim-da, shu narsani bitta psixologda o'qib, tushunib, keyin xatolarimni to'g'irlaganman. Ha, demak, o'zingiz ham xatolaringiz borligini bilgansiz. Ko'p xato bo'lgan menda, lekin baribir shaxslik qo'shilgan bo'lgan, lekin baribir ayol kishida g'urur kuchli bo'lar ekan. Ayrimlarda, hammada emas. Ayrimlar endi mana shu g'ururim kuchli bo'lgan, o'shani to'g'irlab, tushuntirib, buni qilib, keyin o'zimni to'g'irlaganman-da. Atak men ham o'qiganman shu paytda ajrim yo'liga ketayotganda, shu o'zimni xatolarimni ustida ishlab yarashib olganman-da. To'yist shunaqa. Keyin xo'jayiningiz mendan ketib qolmasin deb taq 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 siz radom yuborganlar. Qarasam bu ketib qoladi deganlar-da, o'sha anaqa otilmaydi, ano nima deydi, xavfsizliklarini ta'minlash uchun siz radomga yuborganlar. Juda tez-tez bordingiz-ku oxirgi paytlar. A? Oxirgi paytlar tez-tez bordingiz-ku? Oxir paytlar emas, hammasiga tez-tez borganlar. Endi yana hammasining orasi 1.5 yosh, ha? 1.5 yosh hammasining orasi. Yo, Safiya bilan Saminaniki 2 yosh, Samina bilan anaqaniki 11 oylik. Bir oy. Samina 28 dekabrda tug'ilganda, agar 2 kun o'tib bo'lganda 1 yilda 2 tug'qan bo'lar. Boshi. Chunki men nimagadir intervyuga, nimagadir chaqirgan bo'lsam, taksi ko'zim bosh. Xonzoda. Yaqin o'tgan galgi telefon qilganimda ham taksi ko'zi deysiz. Tug'dingiz. Bilmayman. Hali Instagramda ham aytmagandirlar, keyin Instagramda aytdingiz-da. Voy, men shok bo'lganman-da. Yo, shok bo'lmaganman. Endi odam o'zi qila olmaydigan ishni boshqa odam qilsa, hayratlanar ekansan-da. Duxum yetmagan ishni siz qilgansiz-da. Qanaqa eplayapsiz? Men pagodkalarni, ya'ni ketma-ket tug'ilgan uchta shohgina o'zingizga o'xshagan qizlarni. Biri Safiyani o'zida olganmi, o'zi tog'amma qizi? Ish qidirib yurganda, to'xtadim, chiqib ketib qolmanda bola bor deganmi? Demak, yordamchi. Tog'amni qizini olganman, endi o'zimizdan qarindosh bo'lganligi uchun o'zi qarab, bolalarni yaxshi ko'rardi. Shu kelinlik vazifamni qilgunimcha o'tirishardi. U ham jiyanim ham 17 yosh bo'lganmi, kichkina bo'lganda. Ana zalda o'ynab turishguncha men bori ham yana taqlatganlarim, og'at qilardim, yuvardim, kirardim, uxlardim. Endi bola bilan qiyin. Keyin ham internetga qarardim. Hamma narsaga uspet qilish uchun kelin agar bola bilan o'zi bo'lsa qila oladi, ham internet ham syomka bo'ladigan bo'lsa, unga uspet qilmaydi moralni ham, fizikasiga ham. O'shaning uchun jiyanimni olganman. Keyin uje bula tug'ilgandan keyin jiyanim charchab qoladi deb jiyanimga yordamchi olganman. Uncha zo'r. Hozir aytingiz, internetda ham o'ylashim keladi. Mana, например, shu Instagramda siz vaynlar olasiz, kontentlar olasiz. Nima deb o'ylaysiz, siz tayyorlayotgan kontentlar odamlar uchun, sizni podpeshchiklaringiz uchun qiziqmi? Chunki oilaviy kontent. Foydali kontent qilaman deb o'ylaysizmi? Foydali emas, oilaviy. Foydali uning uchun nima deydi, otalar anaqa so'zi bo'lishi kerak edi. Sizda otalar so'zi emas, oilaviy kayfiyatni ko'taradigan. Men o'zi qiziq, smishno yo'l yurganman, tirs etib otalar so'ziga o'tib keta olmayman-ku. Men foydali kontent olishim kerak edi. Orada bo'lib qoladi, foydali reklamalar. Foydali atmetika. Foydali qilib qana qilamiz-da. Reklamalar. Foydali bo'lsa, insonlarga ham kerak shu narsa qilib, videoda uni to'g'irlab, shu narsani yetkazamiz-da. Hozir mana Instagram ham bitta bir hayot bo'lib qoldi-da odamlar uchun.
oldin televizorda serial ko'rishardi, hozir hech kim televizor ko'rmayapti, hamma qo'lda telefon, Instagramni kuzatishyapti. Va hozir yangi kasb blogerlik kasbi. Bu juda ham ko'payib ketdi. Siz uchun Instagramda eng zo'r bloger bormi? Siz o'zingiz tan olgan. Mandan zo'r degani bormi yo'qmi? Siz bilamiz o'zingizga tan bergansiz. Tamir, mana mana shu aynan shu blogerlik sohasida vot zo'r. Prям qanaqa oilasini ham eplab qaranaqa. Yo'q, oilasi emas, bloger. Mana bloger sifatida. Oilasini ham tanishtiramiz. Siz tan bergan, shu maza qilib kuzatadigan, mana shu zo'rda, mandan ham zo'rda deydiganingiz bormi? Gulli, chechenki. Tindir minglar deyapti. Ana men o'zim manaqa oldim, men istoriyamni ko'rib, voy, o'zim chachab ketardim. Hozir ularning istoriyasini ko'rsam, men chunki unga har kuni yangi g'oya qilish kerak. Alohida e'tibor, vaqt. Odamlar ketma-ket tug'ib tashadilar-ku. Ko'pchiliklar ana qilishadi. Sportlashyapsizlarmi sizlar deydi. Yo'q, men ular prosta poyga o'ynadi dedi. Ularni yoshlari 30-ku, meniki 25. Ular kechiri deganlariga ketma-ket tug'ib tashadilar. Meniki prosta sappadeniya bo'lib qoldi. Mana 30 yoshda. Alloh xohladi. Yo'q, 28 yoshda teyganimda ketma-ket tug'ib tashlagan bo'lardim. Chunki men 20 dan boshlaganman-da. 20, mana shu 25 yoshgacha o'shdi. Avula ketma-ket 28 dan 27 deganlar ketma-ket tug'ib tashladi. O'shanga ko'pincha sport poyga o'ynaslar, deb ham o'ylashadi. Demak, siz ular yoshlari katta-ku. Demak, siz tan olgan bloger bu Gulzoda Chechenko. Gulzoda vkusni anaqa sevarapam, vkusni va seva bor, keyin ko'p Bibi Mohi yoqadi. Kontenti zo'r. Ko'p blogerlar yaxshi ko'rib kuzatadi. Yoqtirmaydiganingiz bormi orasida? Ha, shaqqa. Kim? Ha, bitta bola. Ana givimga sponsor bo'lib pul to'layman desam yo'q deyman. Kategorichki ochiqchasiga aytasiz. Men qarshi emas, sen qo'shilmaysan qarochi. Yo'q, nimaga? Nima yoqmaydi unda? Bilmayman. Jinni sang'i narsalar chiqadi. Do'dir deb aytdilar. Просто yoqmaydi. Qo'yilma. Unaqa sen bo'lar qara. Qara, yo'q. Aytolish ham bitta mantiqli edi. Yo'q, em, просто menga u hech kim emas. Просто ani nima edi? Xalqqa aldaydigan narsalar reklamalar ko'p qiladi-da, o'shaning uchun ham bor yo'qolgan deyman. Yo'q, tan olish ham konechno zo'r. Endi keling, pul haqida gaplashamiz. Pul siz uchun nima? Qog'oz. Hamma ishlaydigan qog'oz. Men uchun hamma ishlaydigan qog'oz. Tez kelib, tez ketadigan narsa. Pulga anig'i, ani o'lib qola, buni qilmayman. Pul sizni sevish kerak, siz bilmas. Psixologiyada shunaqa. Yorasanamda pul qachon pullarni hisob kitob qilib, buni qilib yetishmayapti. Shu payt уже to'xtab qoladi u pul. Pul даже men inakda sumkamda pochka-pochka pul tursa ham necha pul borligini bilmayman. Lekin har doim qayerdir nimadir to'lamoqchi bo'lsam, o'sha summa chiqib keladi sumkamga. Endi hammaga qiziq bo'lgan yana bitta savol. Uyda kim ko'p pul topadi? Va u pul qanaqa taqsimlanadi? Hamma bir, masalan, oilalar bor, hamma o'ziga ishlatadi. Meniki, meniki, erimniki, meniki. Ana. Bularda ham o'sha ekan. Endi bir xil paytda bo'ladi. Bir oy men mana kam pul topaman. Bir xil paytda men ko'p pul topaman. Bo'ladi, paytda erim 3-4 ming, 5 ming yaqin topardi. Bir xil paytda men 1.5 ming, 2 ming topaman. Qarayman, shu o'zingiz aytasiz, taniqli stilist bo'lganlar Moskvada deb, o'sha yerda ishlardan voz kechib, butga kelib, hammasini noldan boshlashlariga siz sababchimisiz? Siz aytdingiz. Ularning muhabbati. Chunki etdi polni yashasa altarosh bola, buni hamma mana sportmenlarni olib yurishganda, keyin o'sha pulni borib klubga ishlatishgan. Demagan yigit. Men sizni to'g'ri hayotga qaytarganman deng. Vatanga. O'sha paytda ham uyiga pul yuborib, remontlar qilib, hamma narsa qilishgan. Men просто etdan ketib, bu yoqqa kelib ish boshlashlari qiyinlashib ketganda. Endi tayyor ishdan ketish oson. Har xil ishlar qilib ko'rdim.
O'zingiz buni ochiqchasi Instagramda ko'rsatdingiz, uni bekitganingiz yo'q. Yo'q, har xil ishim. Даже nima deydi, Attegada ham mana dillerimni bir marta, bir hafta ishlab ko'rdim, menga emas ekan. Nima qilib yurasiz? A hozirgi kunda ish faoliyatlari anaqa birjayi, trading, ha, deshmasam o'sha yerda o'tdingiz. O'sha paytdan boshlaganlar kichkina-kichkina summada o'sha Rossiya paytida. Keyin hozir уже vashi rivojlanib ketgani uchun hozir ofis olib ishlashyapti. Hozir demak ishlari yaxshi. Afsusdamasizlar. Qaytganlarida. Endi shu yo'nalishni topmagunlaricha qiynaldilar. Endi hozir afsuslanmanglar, уже o'tdi keyin. Ne afsuslanadi? Xotinlar mashinasi o'qigan bo'lsa. Ishchi doda xo'jasida bo'lsalar, xotinni eng zo'ri ulida bo'lsa. Ishchi malikalari bor. Xotiningga havas qilaman degan videoda. O'sha ham yomon shu kelib ketdi xo'jayinizlar mashina sovg'a qilganingiz. Bu g'oya qanaqa kelgan sizga? Va ular qanaqa qabul qilganlar? Hamma erkak ham masalan xotinidan bunaqa katta sovg'a olishga g'ururi yo'q. Qo'yganman ko'pus. Yo'q, yo'q, endi mayli. Ko'rmagan. No, hozir bu gapingga bilmadim. Agar men xo'jayinimga sovg'a qilsam, siz lubov yo'q oladilar. Chunki er xotin o'rta bo'lib ketgan. Konechno, u unaqa stereotiplar bilmadim, biz ishlash kerak. Sanda shunaqa, menda shunaqa, bularda shunaqa bo'lishi mumkin. Lekin shunaqa oilalar borki, o'ziga pozvolit qila olmaydi. Ya'ni, qakom smisli, xotini menga olib berdi, xotining senga kattaroq narsa olib berdi, sendan katta topadi degan narsa bor. Mana bo'ladi, xotinning o'rni xotinni bo'lish kerak, erning o'rni erda bo'lish kerak. Ham o'zining o'rnini bilsa, o'rta bo'la olmaydi ko'plar. Eridan qo'rqib yashaydigan ayol bor, xotinidan mensimaydigan erkaklar bor. Ularniki nimadir sovg'a qilsa ham noq qaraydi-da ularniki. Shuning uchun o'rta bo'lgan yaxshi deb o'ylayman. Da, sizlarning munosabatingiz o'rta. Oydan bemalol hamsa biz o'shib tepishib yuribmiz. Ya, yaqin bo'lib ketganmiz biz. Keyin sizga mashina sovg'a qildilar. Bir bo'ldi. Ana necha yildan beri kutganmanda, nu o'zim pulimga olib mana erim olib berdilar desam bo'ladi. U tuyg'uni xohlamadim. Men nimadir olsam, nimadir qilsam blogerlar hozir aldab yuborishadi. O'zini puliga olib mana berdilar deyishadi. Bunaqa blogerlar esa ko'p. O'zimizda gap tilida o'tiram, har xil o'z gapimizda ko'p bu gaplar. Ey, qatti pul berdim deb shuni menga podarka qiling deb mana voy voy. Sirlarni ochibdilar. Yo'q, siz o'shani his qilgingiz keldi, xo'jayiningiz sizga berishlarini. Shu merimiydi bir marta tilla berganlar, keyin shu nigoh o'qitilganda, keyin rosa tilla deb urardim-da. To'y 3 yil bo'lgandami? Ha, 3 yil bo'lganda bunaqa tigirli sovg'a qilganlar, o'shanda rosa xursand bo'lganman. Grammi katta edi, shuncha yilga 1 gram 1 gramdan berganlar tursa bo'lardi. 12 15 gramlik berganlar-da. Xursand bo'lganman o'sha paytda. Qaranglar, birinchi marta endi shuncha yildan keyin deb. Keyin yoshadi 12 yildan beri bitta atir gul olmaganmiz, sopsiz-u. Bunaqa ayollar ko'p-u. Shu erimni sovg'a qilganini men kutamanda, ya'ni nimadir olsam o'zim oldim deyman, riski. O'zimnikini o'zim deyman, lekin erim nimadir sovg'a qilsalar, erimniki baribir boshqacha-da, baribir aytishadi, erim pulini ishlatish boshqa. Keyin shu bilan mashina olib yeng kelin bo'lgan, men senga Spark olib beraman deganlar-da. Keyin Spark necha yil kutdim. Keyin bo'pti, nexta Spark kattalashibdi, ovqat beribdilar, katta qildilar uni. Keyin oxiri oxirimdan o'ylanib kelib, men ularga zentira qilaman, keyin ular menga yaxshi mashina qilarlar deb oxirgi variant. Bas, sizniki bo'ldi. Bu ayollik makri aslida. Ha, keyin noqchaloq qulolariga atvet kutaman degan gapirdim-da. A, uni nimadir oxir shu bo'ldi-da. Ey, bitta qo'yinga bu gapdan ketish kerak. Bunani planini razrabotkasiga 5 yil ketdi deydi. Qarasam bermayaptilar, qarasam prosesak beryaptilar deki, hammali. Prosta erim qorajentran juda yaxshi ko'radi. Akalarida. Endi tushunaman, men bilmayman, katta bolalar mashinasi mali bu, либо taxoy, либо там нормальный, да. Endi davlat ishida ko'plar ishlaydi, ularga jentradan oyog'i mumkin emas-da. Ko'plar katta bolalar ham bor, lekin kam ular. Odamlar orqasiga propaganda olib katta bo'laman deb yuraveradimi? Endi oxirgisini men 2024 oxirgi chiqqan jentradan berdim. Probegi 0 bo'lgan, yurilgan, surilgan emas, prem paketlar bilan bersam. Yosh bolaga o'xshab xursand. Atvet kutamadiganini menda akalarimni ham muzlab qilganlar.
akalarimnikini o'xot qilib, moykala qilib, ana mehr berib, shlankalarda yubordilar deb mana qarardim. Har doim qarasam, akalarimnikini hayda borardilar-da, yaxshi ko'rib. Keyin o'zlariga vaqt kelibdi. Chunki shuncha paytdan beri pul topardilar, osili bo'lardi. Yoki naqd bo'lmasa ham boshiga 5000 berib, rasrochka qilib, nimadir qilib, yo shuni, bunday qatti o'shani, baba erkakni erkak qiladigan ham xotin, qaro yer qiladigan ham xotinda. Lekin hozir yurmayaptilar u centrda. Men boshqa mashinada ko'rdim. Men bo'lmagan payt chetga ketgandim, bu ayding haydadi. Ha, o'sha bu ayding oq mashinada ko'rdim. Ha, oq mashinada ko'rdim. Ikkala variantni bu ayding kontrollaladi. Qarab endi xo'jayiningizdan gap ochganimizda, siz har xil vaynla olasiz. Shu vaynlarda har xil aktyor bolalar ishtirok etadi. Ularning munosabatlari qanaqa shunga? O'zlaridan so'rab A, demak, yo, har domladan ruxsat so'raysiz, ular bunga qarshilik qilmaydilar. Sizni hamkasblaringizni to'g'ri qabul qilib, hurmat qilib. Begenalar yo'q u menda. Yo'q, endi baribirga erkak kishi-ku, boshqa shunga so'rayman. Men ko'plar yoshadi, birga olinglar, o'tadan sizdan deb, yo, meni yerim ruxsat bermanglar, begena erkak bilan yoki bir partnyor. O'zimni o'sha siz tanigan Abu Sahiy yoki da shu kim kelishnasi yoki ukam yoki akam bo'lib o'yni bersin erim emas deyman. Shu usloy bo'lib keyin erimga aytaman, keyin ha bo'ldi, o'g'irlaring deylar, shunaqa atak etib olamiz. Prosta tak hamma video man emas. Ogohlantirib olamiz. Ssenariylarni ham oldindan maslahatlashasizmi? Ssenariyni o'zim qilaman-ku. Yo'q, masalan, mavzusini qanaqadir bir biz hozir shu kungacha gaplashib kelgan blogerlarimiz ko'pchiligi как prodyuser erini qo'yganda, ssenariyni maslahatlash, reklamani maslahatlash, shunaqa momentlarda siz o'zingiz mustaqil hamma narsani qabul qilasizmi? Ha, voy, erimni ideyasi vaqcha Rossiya bo'yatibdi. Ani Rossiya необычный кулер тұрады көп заныкілі нақысы ем кулер ады өлі анонима еді сложный рап сложный комедия қылышады көп чтобы өлі күләді русылы а біз заныкілі мәдік тұрады гәпір берәлі сіз шу хоз нәрседі өзбелі күләді де дейуанды өлі дей берәлі өлі жінеті дей бергерлер үшін өзімге дей кеп болады кен шақылы илхомлантыралы өші жінеті идеялы біла Bir-bir so'rayman, lekin asosan ko'p ideyalarim o'zim qilaman. Lekin oxirgi payt uje ideya qurib charchadim, menga ham kelmayapti ham dar. Uje hamma ideya qilib tashashdi. Qilib tashashdi emas, uje men necha yillik blogerman-ku, qilib bo'ldim. Endi hozirgi men degan trendlarni oldingi trend bo'lgan trendlar hozir yana qaytyapti-da. Keyingi g'oya yo'q. 2020, 2021 qilgan trendlar yana uje qaytib kelyapti. Xo'p, bugun ertalab ham ko'rdim deb. Voy bo, yana qaytib kelyotgan ekan-da dedim. Идея уже пана мумла олшотты креативный камерада уже адамлар мана шунака экшнни кўргандан кейин оддий вайнни кўришмайпти. Демак, ўшанчунам сифатли маҳсулот, сифат ва идея кучайди яна. Уже конкуренция кетиватди блогерлар орасида. Сифатли, яна гап сўзлари қурилган, аниқ, тиниқ, мен уже қийналиб кетиапман. Chunki qo'shimcha qo'l kerak sizga. Qo'shimcha любой narsa bor, men mobilograf, men qiladigan narsa, просто ideya уже сложная вот. А katta reklamalar chiqishsa уже 2 marta sotib oldim ham ideya. Undan oldim polni o'zim qilganman, уже men miyamda yetishmayapti deb hozir bor. Demak, hozirgi kunda ideyalarni ham sotishyaptimi? Mana shu joy menga qiziq. Men ham ideyachiman-da. Qanchadan bo'ldi hozir? 500 ming 50 dollar shunaqa. Tayyor yozib berishadi. Yoki g'oyani o'zini aytishadimi? 2-ta 3-ta tashishadi, tanlab olamiz, ishlatsa pul beramiz-da. Ha, bo'ldi, men buni yoqdim, men buni olaman, mana deb kartasiga tashlab beramiz. Zo'r, zo'r. Yangi kasb yana bitta. To'g'ri. Masalan, uyda o'tirib ham odamlarda 1000 ta ideya bo'lishi mumkin-da, buni pullashi. O'sha yozib beradi, keyin Google tashlab beradi, buni qanaqa olinishi. Ya'ni prem chunki bizning fantaziyamiz yetmasligi mumkin, u yozayotgan fantaziyaga. Shuning Google tashlab berishadi. Keyin bo'ldi, mana shu yoqdi, mana shuni olaman desam, agar keyin bir oydan keyin o'tib ham shu ideyasini qilsam bo'ladi desam, lekin o'sha pulni tashlab beramiz, ishlatganligimiz uchun. Kecha senga Reelsga aniq ideya berdim-ku, kartdan borsanda. Necha pul? 50 dollarmi? 500. Konechna, o'zing ishting hozir. U сложный, yana qilagan. Сложный. Saniki 7 sekund. Qarang, Otabek Mirzaxolov bilan ham hamkorlik qildinglar. Bravo damida, milliondanmi o'ynagan? Bravo. 2000
18. Nega shu hamkorligingiz davomiy bo'lmadi? Juda qisqa muddatda. Yoki shu yo'nalishda davom ettirish mumkin edi sizda, masalan. Qizlar ko'payib ketishdi. A. Men u talasha borib, yallab o'tirmayman, chiqacham. Dar shaxlab ham ketlar ekan. O'zi qizlar ko'payib ketdi, komendantlar ko'paydi. Men borib hech qachon o'zligi xonzoda ketmagunigacha men borib anu tiqilavermayman. Qani etdingiz, meni g'ururim balandi. He, o'sha keyin shu bilan aristokratlarga kirib ketdim. Hozir aristokratlardirsiz, ha? Hali yildan berimmi? Shunaqa aristokratlar bilan konsert. Lekin ular ham malajis, tumni konsertlar berishyapti. He. Kino sog'inasizmi? Kino, serial. Bu kino emas, u seriallarni kino qo'yadim. Hamma sizni Saodat serialida ko'rib o'rgangan. Yo, jarayon baribir qiziqdi. Serialda o'ynadim. Men bu Durdona opa chaqirdilar yaqinda. Men ikkinchi otida ozgina uchkur epizodmi shunaqa o'ynadim. Keyin yana chaqiraman dedilar. Shu bilan vohlar aytib qo'ying, chunki men bitta biznes bola chaqirib, chetga surib, ertatma kechgacha serialda bo'lish kerak-ku. Men serialga endi qaytib. Ha, qaytasiz sekin-sekin. Hamma qo'shlaringni. Biznesingizni aytganingizdan keyin men savol o'zi tug'iladi. Kelin ko'yni saloningiz bor. Buni ham birdaniga ochish sizga oson bo'lmadi. Yangi yo'lda ochdingiz, yopildi, yana bitta joyda ochdingiz, yopildi. Bu qiyinchiliklarni qanaqa siz yengib o'tasiz? Mana hozir uje anchadan beri. Ishonasizmi, mana shu 2024 yil butun yaqin insonlarni yo'qotish yili bo'ldi menga. Ular o'lmadi. Prosta hayotingizdan chiqib ketdi. Ularning roli tugadi. Da. 6 yillik anaqasi bor ekan-da. Sroki. Shunaqa zo'r rol o'ynashdi hayotim mobaynida. Oxirida keyin bu yil kimligini bildim-da. Ularni mana shu biznesingiz yopilishiga ta'siri bormi? Ha, bittasiniki bor, bittasini aloqasi yo'q. Nu yaqin insonlarim ko'pi uje tark etdi-da. O'zi sanoqli edi. Uje nima edi? Unda nechta o'rtoq ham bor edi, qilib keyin uje qiladigan bo'ldim-da. Bir sami g'lamni shu ota-ona, shu xo'jayiningiz xos sizni do'stingiz. Xo'jayinim bilan ham ko'p urishamiz. Ular do'st bo'lmaydi bilan. Ha, nima edi? Bir ana aka singil urishuradi-yu, shunaqamiz biz. Yaqin do'st deb ayta olmayman, chunki ana menga yaqin bo'la, mana dardlaringizni to'ltirmayman ularga. Urishuramiz naboratiga. Aka, so, menga qara deb urishuramiz edi. Mandan ko'p chiqadi. Chunki men anaqaman-ku, talabchan ayolman-da. Qiling, bo'ling, davay, agar men ketsam to'ychan. Ana beg'amla deyula. Minuski plus edi-ku. Men ularni davay bo'ling deb turaman-da. Men ularni motivatsionniy xotinlarim. Agar men bo'lmasam, prosta takano. Kelalla ketalla shunaqa hayot bo'lib qoladi bilmayman. A hozir uje biznesingiz to'g'ri yo'lda ketyapti. Hech qancha qiyinchiliklar yo'q, to'g'rimi? Yo'q. Uje stabilni ketyapti. Siz boshqaruvchisiz o'tdi. Men prosta direktorman, borib xabar olib turaman. Syomkalarni, hamma narsasi mashin ssenariysi manda ishda boshqa qizlar ishlashadi, endi oyligiga ishlashadi-yu. Hamma ideya nima bo'ladigan bo'lsa, men aktyor narsalarni, syomkalarni o'zim hal qilaman. Baribir rejissyorman-da, endi glavniysi. Agar sir bo'lmasa, kelin ko'yni biznesidan oyiga qancha daromad bo'ladi? Bilamiz, u sezonni ish. Lekin hozir sezonniysi ham qolmadi. Odamlar qishda ham yozichillashdi. Sezonniysida emas. Kelin ko'yning biznesi ham o'zi o'lgan уже. Arzonlashib ketgan. Arzonlashib ketdi. Oldin zo'r edi. Men srazi bitta-ikkita odam ochdim, keyin уже hamma ochib tushadi. De, keyin bozorni o'zi ham arenda berib yubordi. Bozorni o'zi optimga sotish kerak bo'lgan bozor berib yubordi arendaga. Bozordan hozir arendaga olishyapti qizlar. Arzonda etdi. Xafa bo'lmanglar, hamma bozorcha ko'pida dishovi. Men Turkiyadan, Dubaydan olib keltirib, nomer identik uchlarda tiktirtiraman-da. Men tiktirtirishimmi, o'zi arendasini narxi bo'lib qoladi-da. Lekin menda sifatli kelin ko'yninglar, bab aylanib o'rgilib kelib, boshqa joydan kelgan odamlar ham qoladi menda. Bizda servis хороший. Endi bab qizlarimiz yaxshi tikilishi, bab turishi, bab
دیشوی نیکی بام دیشوی کوز لریال تلامی دخرب بقالد بزن که خم از سفر روز کی یعنی ما اوزم حالا لگم دن دیزاینرز کی هم بارد بالا لگم قدرالی خانزاده نرسی رو کی من یقین بس لیفت بلن سی شکم یه ناخالدرم یپسیز دیمیس صفت بلن سیرویزگی کت تخمیت قردست اکیم مگزین از نمه بولدم کیم مگزین کزمیتک مگزین این ما بیزنس دارم درک برسم بولم یقین آنو بیزنس من نیت شده سن نبارد تگی یا پلیگن نخورسم بولگن ده شتو بر یل گیچه بیزنسی یورشمانمه اوژو آلتا یورشمانمه اوژو یا پش کری اگر قربین یتسه بر یل چی ده بر من کلن کوینه ایم بی 3 مین دولار دیار این دست بر یلگی من چی ده بردم حاضر اینده ریکلاما قنسم هم کوچه دن کپ خاله شده آدم نه ریکلاما قسم زور لیکن پروسه تکم کرب کل شد سالونی از اوژو بر یل چی ده سین یاغه یخش بلد لیکن پروسه حاضر در ساتو گیم قویدم کلن کوینه پروسه چرچب کتدم ده یا کوی گریم یا کوی گریم گیم کوب کوچه تلاب خنده کچی نه آچ مخچ مخ حاضر سالونو 300 کوادرت یعنی ستیلیس ل اون تدن آشو ستیلیس ل بارده کات تلگه کات ده من شوین تینچ که نه سینتر نه کچکی نه گیده سالیت نه جای آچ بقویه پروست یورم آخچ من دادم لیکن حالا اخش بیاد میخر بیرورش کرده بیزنس که بیت چقدر قلاده ایت که تکی یعنی من بیت که تک که هر هفته یین کلن کوینی کلکس که او رد من مثال چون باشه دی 15 تا بلان آچکم باسم 15 تا 18 تا بلان آچکم باسم حاضر 60 تا دان آشو کوینیم این قریم فرستریشن سوال سود که ساخلاری سکوب لیکن این اساسی سزا باقید دیگان ساخه خیصه برای بلوگرلیک بود طبعا اکتورت که ده آدم نمانه یخش کرسه اوشندن پل تپده یعنی من سز جورنالیست کن یخش کرس یازش یخش کرس دارم مقاله لیازه سز یکی نمدر لیازه سز شو نرس سزگی درامه تاب کلتره دارم یخش کرگنیز چون شو 15 ایلن 20 ایلن برش لبرو سز دارم منم اکتورت که یخش کرمان ای شو اکتورت که من با واین اگر واین دکتورس کی بود مثلا کیم کرد؟ اکتورسی این بغل لیوچون شون نه یخش کلم کوینه دنم خالده لکه او کلم کوینه که کدای ات اینترنت یو قصد دیگه نرسه تایر بیزنس ده او بسازی نه پدوشک این نه دم منم سوال چون برای رک گذاوی کنترکت لرم بار اول دن تشکره مثال چه رکلام بومی قصدیم شونه بیزنس نم بار پلولم سوال چه اونش تن بر بطرلاری نیمانه که یه نسل از خود یه نقش قیم لیکن شد بلند بیاد در من عرلاش در میم کاساس نیست کیم تیم از نیم فقط که نم ما اوزم کری لی بیاند حالا من که یه نخای تر قیم چونکی بزل پیدا کلین کنه که تیش کری اونا آرین دستن تیش کری یا پیش کری همه نساس نم شاید چون بیزنس که عرلاش در میم اون ارسال دیمی اساسی درآمد باید دوگان نلرش خاک دیگه باش لدیش مولان گپ قسقلش قالده خواست کم لبلن کو پروسر لشس آی اسلام یو بیت تیرس خارا و دیگه ارتا خب جگی چه سوگه قیگه سن ارزوی اندب خره این خنق دوگان از بار که این خواست بیت واقعی اسمی چطه ادش مسم اگر شما بر برای چه که چه بولده شما اینترنت ده جده هم خم منو کب نما خفه قیگن حالت و شو چاشتی فرزند نه پچاقلب بگن حالت ادش مثلا سیز علاقه از بارده و قز بلن علاقه گپلش برار مدیز یو یو علاقه می آوده ما بلن بر کمت کورش کمه یعنی شو جسر ارتاقه ما اپا چست بگنده ستون گنده کچه ده بجسر کچه دیگه اپا چست که چقر گن برمد ده اولیگه ما او تیمه یارلش نیت مامیو پروست بالا خار بگن خالد جدا بالا ها جدا هم منو شرین گنا فرشته گنا اگر او یخش انسان بگند ما پدرو گو بود کتکم بولارن ما بر ما تیک مدت کردم که یا من کردم ماست بچه کتکم منده عادی من سیزگان سیزگان سیز بس بلگامس بس کتکم دیگی ما انسان بلن کورشم من سراز اوژه نی تودا نی سودا گپل بوسه اگر اوژه یک مینین گپل قلا دیم بوسه یخش تریلا تنشکن نخشتم من نیمانه قیت بوشو انسان بلن کورشم میمه شما افزوگه یعنی یقن ده کن ما قیستر سایت ده شونه نما سرشترون آبارشته ده آنان خم قول بار ده یمر تخمیل بولده ده سز قرشیز خنقه نما ده بویلی سز
qarzdagi qo'llandiganlarida u inson bilan gaplashib ko'rmaganingiz hech narsani bilmaysiz, chunki odamlar faqat tuhmat qilishga usta. Bilmagan narsasi. Babi ikkita odam bilan gaplashish kerak-ku. Qanaqa buni xulosasini eshitib turib uni qaror olasiz. Kimdir aytdi, ertasi kuni oyisiga kayf qilib yuribdi, dedan sizdan qaq do'mma. O'zini saytiga kiradigan bo'lsa, hech nima qo'yilmagan. Balki tuhmatdir, balki bo'xtondir bu do'mma. Babi ona-ku. Bir gram bo'lsa ham achinish kerak-ku, bab. Achinmagan holatda ham. Bab, 2 gram, 1 gram achinish kerak, bab, mi bag'ri tosh bo'lsa ham. Bag'ri tosh xonunlar bor, uradi, kaltaklaydi, lekin o'sha bolasi o'tib qolsa yig'laydi-da. Bab, achinish bo'lgan bo'ylaymi? Chunki ona-ku, bab, o'zi tuqqan-ku, keserva emas, o'zi tuqqan. Kesirvani ham o'zi tuqqan aslida. Bizda anu kesirvami? A, o'zing tug'magansan degan gap bor-ku. Yo'q, kesirva ham og'riq, lekin baba o'zi to'lg'oq bilan boshqa narsa-da. Baba kesirvada og'riq bo'ladi, uni ajvitsa qilish qiyin narsa. Lekin to'lg'oqni anaqasini ko'rsatib bermaydi-da kesirvada. Preduralka berib narkoz beradi-ku. O'shandan keyin og'riydi. A, narkoz kesirva 30 yoshdan keyin yomon. Bel og'rig'i, ana ish qila olmaydi, og'riq ko'taramaydi shu narsa. Shuning ham ko'p doktorlar o'zing tuqqaning yaxshi deydi. Kesirva yomon, og'riq. Eng prosta dardini ana bildirmaydi u. Mali loyim yaxshilik bilan tugatsa ularni ham voqeasi. U insonga nima bolani sabr qilmadi. Shirin bola edi, vaqtli ketib qoldi de. Charli. Bugun payshanba. Uyilada nima qiladi? Sizlarga lazal bosh qiyaman. Menga yoqotdi. Menga yoqotdi. Oshsiz siz ikkita savolim bor. Shuni ishlab turibman oshga. Bo'lmasa? Oshsizmi? Darrov so'zimni bo'lma darrov yuzingni burma darrov so'zimni bo'lma darrov ko'zlaring yondirdi mani oshla suzildi bu degani biz suhbatimiz tugayapti degani suhbat tugashidan oldin bitta savol bergim keldi maylimi men bering hozirda siz aytdingiz juda ko'p qirralikman shuncha biznesim bor dedingiz shuncha mani yelkamda vazifalarim bor dedingiz siz o'zi oshxonada xonzoda qanaqa ayol beka именно oshxonada bitta gap erim qilgan ovqatni juda ham yaxshi ko'radi iltimos qilinglar qilib bergan demak faqat sizni qo'lingizda pishirilgan ovqatlarni yedilar yillar lekin iltimos haftada bir marta o'zi ham qilib bergin deydilar siz o'zingizni oshxonada beka sifatida qanaqa baholaysiz 5 plus 5 plus demak qo'lingiz shirin ha kecha kechqurun qilib berdim kechqurun qilib berdingiz ana tovuq kabob mazza qilib berdilar tovuqni noshkasini olib keyin ekanlar o'shani birinchi qaynatdim keyin priprava qildim keyin dimladim keyin pishirdim chiqib rahmat deb yubordilar demak xonzoda har bir sohada 5 plus bo'lganida oshxonada ham 5 plus ekanlar xonzoda keyin giflada ham juda ham faolsizda haligacha yaxshi daromad bormi giflardan chunki masalan qo'shni davlatlarni yoki masalan rossiyani daj kuzatadigan bo'lsak giflarni sezoni o'tgandek hisoblashadi man kichkina kichkina qilaman ya'ni unaqa ko'p ham qolmaydi qolsa 2-3 ming qoladi unaqa kattalaridan har doim garant oqlagansiz garant oqlab halol qilaman o'yinlarni hammasini beraman bir xillarni qog'ozda gif qilib uxlataveradiganlar ham bor endi kimligini aytib o'tirmaymanku halol ishlaydigani ham bor harom ishlaydigani ham bor o'shuning uchun man kichkina kichkina qilamanda o'sha ozgina ozginasini qo'yaman biznes qilibyuboraman hammasiga lekin katta narsa hech qaysi gifdan katta narsa olmaganman hech qachon chunki har doim kichkina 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 qilib beraman lekin gif ham bir bosh og'riqda mas'uliyat har bittasini ko'nglidan chiqara olish u hammasini har xil xarakteri bor odam baribir qiynaladigan narsa shoshyapsiz sezilyapti shoshayotganingiz shoshmang chunki bu ertaga qoladigan narsada anaqa ichingizda xavotir bo'lsa ha sizlar nechun kelishinglar ha endi shunaqa bo'lib turadida o'zingiz nima syomkaga began odam emassizku yo'q began odam emas prosta aytgan vaqtimga bormasam uyalaman siz bu yerga kelishingiz kerakmi ketishingiz kerakmi
Yok, ketişim kere salonga adam çağırdı. Ha, oldu. Unda ortalım. Hayırlaşamız. Hayırlaşamız. Zerski xonzoda. Yo, yo. Do Zerski xonzoda hozir esa ma'qulgina xonzoda bilan suhbatimizni yakunlaymiz. Men ma'qulgina bo'laman. Joy-joyiga qo'yaman hammasini. Kerak bo'lsa aqlli gap bilan qo'yib qo'yaman. Ana. Yomon gap bilan emas, yaxshi gap bilan ilondan ham inidan chiqarsa bo'ladi bu. Albatta. Davat, seni bizga Jagini ko'rsating. Nima Jagi? Jaki. Jaki. Bitta Jakini ko'ramiz, uyga ketamiz o'rtoqlar. Jaki bilan oshaymiz. Hozir etbetimni qirib shilishimga to'g'ri keladi. Bismillah rahmon rahim. O'zini mashaqqati bor ekan Jakkini boqishi. Rahmon. Voy, bu xonzoda. Nima qilib botdi? Ichkariga kiryapti. Shu teshalib chaqirdingizmi? Yo'q, olmadim. Voy, chiqmadimi? Ichkariga kiryapti. Voy. Ichkariga kirsa o'lmaydi-ku. Ha, u chaqirganga chiqmaydi-da. Ha. Etomamiz xarakterimdi. Voy, onajon, Jakini ko'rish nasib qilmadi. Jaki, siz obshi kadr bor bizda hozir. Jaki, siz unda suhbatni tomonlaymiz. Videosi bor-ku, qo'yaman-ku. Avval o'shani qo'yamiz unda. Jaki, siz oshni yeyishga majburmisiz? Qorni ochgan paytda mana jahli chiqardi. Toxta yopishma, qorni ochib ketgan. Qaraylar shirinligini. Qarachani qo'rqib olib solish kerak emas bunga, ana nima deydi? Qorni tirnoqlari aniq ekan. Qorni ochib ketganiga jahli chiqyapti. Jaki, siz oshni boshlashga majburmisiz? Ha, kiryapti-yu. Arazlagan qizdan battar o'zi. Qiz bolami aytgan-chi, o'g'il bolami? O'g'il bolasi. U narsasiga e'tibor bermagin. Ha, bo'ldi. Xo'sh, o'rtoqlar, shuna qilib suhbatimizni tamomlaymiz. Rahmat kattakon, har doimgidek fikringizni kutamiz va keyingi xonadonga birgalikda mehmon bo'lamiz. Xayr.